Yettinchi tahlil do'stlar, demak, birinchi navbatda ritmga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Ritm do'stlar bo'lmacha fibrillyatsiyasi. Chunki p-cha yo'q, o'rnida f to'lqinlar bor va RR masofasining har xilligi, RRlar har xilligi va R-cha voltajlarining balandligining har xilligi bunga tipik misol bo'ladi. Ya'ni ritm bo'lmacha fibrillyatsiyasi. Bo'lmacha fibrillyatsiyasi. Ikkinchisi yurak elektr o'qiga baho berishligimiz kerak. Ya'ni standart tarmoqlarga qaraydigan bo'lsak, birinchi standart tarmoqda chuqur S-chaning borligi bu va AVL tarmoqda ham chuqur S-chaning borligi bu yurak elektr o'qi o'ngga siljiganligini bildiradi. Yurak elektr o'qi o'ngga siljishligi ko'p hollarda o'ng qorincha gipertrofiyasida mana shu holatni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni elektr o'qi o'ngga siljigan. Uchinchisi yurak qisqarishlar sonini topishlik kerak. Do'stlar, bo'lmacha fibrillyatsiyasida yurak qisqarishlar soni ikkita aytiladi. Ya'ni eng yuqori yurak qisqarishlar soni va eng pastki chegara aytilish kerak bo'ladi. Ya'ni pastdagi ritm stripga qaraydigan bo'lsak, mana shu joydan hisoblaydigan bo'lsak, ikkinchi standart tarmoqda bu joyda 4 ta katta to'g'ri kelyapti. Ya'ni 1, 2, 3, 4 ta katta. Bu degani tezlik 25 mm/sekund bo'lgan vaqtda 4 ta kattagimiz bizda 75 ta yurak urishiga to'g'ri keladi. Endi keyingisi mana shu joyda hisoblaydigan bo'lsak, yana ikkinchi standart tarmoq pastda ritm stripda bu joyda ikkita katta to'g'ri kelyapti. Bu degani 150 ta yurak urishi. Ya'ni bizda yurak qisqarishlar soni 75 ta va 150 taga to'g'ri keladi. To'rtinchisi PR interval. PR intervalda bunda bo'lmacha fibrillyatsiyasida PR intervalga baho berib bo'lmaydi, chunki p-chani o'zi yo'q. Beshinchisi QRS kompleksiga baho berishligimiz kerak, ya'ni kengligiga. Endi mana shu ko'krak tarmog'iga va ikki tarmog'iga e'tibor beradigan bo'lsak, QRS kompleksi mana shu joydan mana shu joygacha davom etyapti. Ya'ni ikkita yoki 2,5 ta kichkina katakchaga to'g'ri kelyapti. Bu degani 80-90 millisekund degani. Demak, normal holatda degani 80 millisekund. QRS kompleksining kengligi 120 millisekundgacha, ya'ni 3 ta kichkina katakchaga normal holat hisoblanadi. Oltinchisi ST segmenti va T-tichasiga ahamiyat berishimiz kerak. Do'stlar, demak, standart tarmoqlardan 2, 3 AVF tarmoqlariga qaraydigan bo'lsak, mana ST segmentini depression holatini ko'rishimiz mumkin. Bu degani o'ng qorinchani pastki va yon devorlarida qanaqadir jarayon ketyapti degani. Yokida gipertrofiya yokida ishemiya yokida har xil boshqa bir holat ketyapti degani. Demak, o'ng qorinchaning pastki va yon devorlarida va V2 dan ko'krak tarmoqlaridan V2 dan V6 gacha bo'lgan holatda ham mana shu holatlarda mana depression jarayonini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu degani chap qorinchani oldingi va yon devorlarida ham xuddi mana shunday depression holat ketyapti degani. Demak, 2 yozib qo'yamiz, 3 va AVF tarmoqlari V2 dan V6 gacha qanaqadir noaniq bo'lgan depression holatini ko'rishimiz mumkin. Yettinchisi QT intervaliga baho berishligimiz kerak. QT intervali do'stlar bo'lmacha fibrillyatsiyasida baholash birmuncha noto'g'ri bo'lib qoladi. Chunki chastota har xil bo'lganligi uchun, RRlar har xil bo'lganligi uchun QT o'zi chastota yuqori bo'lsa torayadi, yurak urishlar soni kam bo'lgan vaqtda QT kengayadi normal holatda. Bunda endi QTni baholash birmuncha murakkablik yokida xato bo'lib qolishligi mumkin. Ya'ni baholay olmaymiz QTni. 8-inchisi voltaj kriteriyasi. Ya'ni gipertrofiya bor yo'qligiga qarashligimiz kerak. Demak, standart tarmoqlardan yokida kuchaytirilgan tarmoqlardan AVL tarmog'iga qaraydigan bo'lsak, AVL tarmog'ida 11 mm dan baland R-chaning bo'lishligi bu o'ng qorincha chap qorincha gipertrofiyasiga misol bo'ladi. Yokida AVLdagi R-cha qo'shilgan V3 ning S-chasiga. Ya'ni mana shu holatda ham ayollarda 22 mm, erkaklarda
28 millimetrdan oshadigan bo'lsa, bu ham chap qorincha gipertrofiyasiga misol bo'ladi. Ya'ni hisoblab ko'ramiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 taxminan 30 millimetr. Demak, Cornell indeksi musbat natija beryapti. Ya'ni chap qorincha gipertrofiyasi bor degani. Endi do'stlar, chap qorincha gipertrofiyasi bor. Yurak elektr o'qi o'ngga siljiganligi ham bizda o'ng qorincha gipertrofiyasini beradi. Ya'ni ikkala qorincha gipertrofiyasi va bo'lmacha fibrilyatsiyasi qo'shilishligi bu revmatik istimaga xos xususiyat hisoblanadi. Ya'ni bu bemorda mitral klapan stenozi va aortal klapanda qandaydir muammo borligini bildiradi do'stlar. Mana shu joyini yozib olishingizni tavsiya qilaman. Yana bir marta qaytaraman. Yurak elektr o'qini o'ngga siljishligi o'ng qorincha gipertrofiyasini beradi va chap qorincha gipertrofiyasi bor bizda. Ya'ni ikkala qorincha gipertrofiyasi plus bo'lmacha fibrilyatsiyasining qo'shilib kelishligi bu revmatik istimaga xos xususiyatdir. Ya'ni bu bemorda klapan patologiyasi hisobiga, mitral klapanda stenoz hisobiga mana shunday bo'lmacha fibrilyatsiyasi rivojlanib ketganligini bilishimiz mumkin bo'ladi. Rahmat do'stlar.